Assalomu alaykum do'stlarim, tuzukmisizlar, yaxshimisizlar? Mana pomidorlarimiz endi yaxshi, endi mana o'ralab qoldi. Oldi 2,5 kamak solgan. Xudo xohlasa. Hozircha yaxshi. Boyda emas, boshqa hamma joyda ham shunaqa. 2,5 solgan hammasidan. Ponni mana agaratib. Ponni pomidor qilib yuborganman. Orada makka ekib qo'yganman. Bu yoqda. Mana yerda mana onam. Onam ham rayna olib tushdida. Mana pomidorlar. Oldi ko'zga ko'ringan joylar. Hammasi yaxshi. Zo'r hozircha. Kelaverasizlar. Sog' bo'lasizlar. Endi bu yil bu ponni agaratda dehqonchilik qilamiz deb qo'ydik.